Bunu PHP'de API görüşü devam ettiremize. Burada design sözlerden geçtiğimizde için bize bootstrap'ı JavaScript library'sini alalımızı de bize hediyeyi koşamız onu aldık için bile koşamız bize birinci tepedeki button koşamız ve onu right on track koşamız button bu nume button bölgede button bize de add button bölgede class beramiz. Name. Hop. Add button beramiz. ID add button beramiz va klassimiz button button success beramiz. Hop, qachonki bu klassni bu buttonni bosganda biz pop-up qilib menyu chiqarishimiz kerak. Fresh. Bizda turibdi mana, lekin hech nimaga ishlamayapti. Hali funksiyalarni qo'ymadik. Xo'p. Bootstrapda modal funksiyasi bor, o'sha modal bilan hozir ishlaymiz. Modal bu pop-up qilib bizga dialog chiqarib beradi. Xo'p. Boshlaydi bo'lsa modal. Xo'p, bunda bizga ID'ye soralımız. ID'ye API root model verimiz. Bunun için de hop ve bunda role verimiz. Role bunu dialog. Dialog. Hop model. Dialog açamız. Bunun içinde ki ya hop modal content açacağız. Kim bunun içinde forum açacağız. Yani forumda post metodunu işte ve bunu ID veririz de API prod forum. Bana hop. Şimdi bunu hem üçge bölü olamız. Yani modal here modal body then modal footer. Hop, mana uchga bo'lib oldi. Endi uchalasini ichiga hop yozib to'ldirib chiqamiz. Nima? Hop, birinchi bo'ldi buttondan boshlaymiz. Bo'lmasam button. Hop. Bu bizda x button bo'ladi. Shunda classga close beramiz edi. Bitta ya'ni x chiqarib turadi bizda x bosganda pop-up menyumiz topiladi. Hop, endi biz buni tagidan H4'da title ishlaymiz. Hop. Model title at data deb yozamiz. Hop, mana shu bilan biz header yetdi. Va body body de bizga form grab kerak bo'ladi. Klassa form grab ichida override ochamiz edi. First name. First name. Va keyin input qocha biz bunga name beramiz. First name. ID beramiz. First name. Yani class beramiz edi. Classga control form control.
Xo'p, xuddi shuni last name uchun ham qilamiz. Last name. Last name uchun ham esa oldik. Endi biz footer'ni yasaymiz. Xo'p, footer'da, ya'ni 3-chi section bu. Footer'da nima qilamiz? Footer'da inputda hidden beramiz. Bizda bu hidden ID bo'ladi. ID ham hidden ID beramiz. Xo'p, hidden ID nima kerak? Hidden ID insert qilgan bo'lsa ekan bor, to'g'rimi? Bizda database'imizda auto increment turibdi ID'ning hammasi. Biz ID'ni yozmaymiz. Biz bu ID'imiz bizga edit funksiyalarini bajarayotganimizda kerak bo'ladi. Chunki bosganda avtomatikki ana o'sha ID'ni oladi. Hozircha qachonki insert qo'yganimizda bizga ID'ni kerak bo'lmaydi. Xo'p. Exception. Insert. Endi insert kerak bo'ladi. Actionni type'ini ko'rsatamiz. Insert, edit, update mana uzi bizga qanaqa yozishimizga bog'liq. Bizda hozir sraz dynamic o'ylab ketyapmiz, ya'ni logikasini keyin bemalol boshqa valyutalar bilan, boshqa o'zgaruvchilar bilan o'zgartirsak bo'ladi ekan. Xo'p, endi yana input faqat endi submit qilamiz. Plus button, button info beramiz edi. Xo'p, menga button action beramiz, ID'ga button action beramiz. Xo'p, valyuga insert beramiz. Va nihoyat button type'iga button beramiz. Xo'p, sizga yozib close deb yozib qo'yamiz, ya'ni close button bu. Dismiss. Xo'p. Class beramiz. Bunga button, button default. Xo'p. Mana buni berdi. Hozir bizda baribir ko'rsatmaydi. O'zimizdan chunki bizda hali jQuery'da ko'rsatish uchun yozmadi script. Script o'z chiqishimiz kerak. Xo'p, bizda bu script bo'lmaydi. Way on data. Display model. Pop up menu. Top. Yeah, in the function mass we get ZD add button bor edi, ya'ni add buttonni bosganimizda mana u bizda shu add buttonni bosganimizda bizga ochib bersin nomiz. Lekin birinchi biz hozir bitta o'zgartirib olamiz. Mana actionni. Xo'p, actionni bog'laysizmi? Ya'ni o'zgaruvchisi actionga insert qildim. Xo'p, manda nima bor? Button action bor. Menga ham xuddi shunaqa insert. Xo'p, bizda keyin nima bor? Xo'p, hashtag yordamida, ya'ni reshotka yordamida biz ID'larni chaqiramiz, nuqta yordamida klasslarni. Model title. Model title'ga yozamiz add data. Model title. Mana bizani klassimiz. Model title. Xo'p, endi nimani yozamiz? Endi API
root modal modal show function dot sahne etkanamızı refresh veremizi that is loading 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 demesiki demandır opot refresh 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 data is loading f12 minut basamızı ha bize de unexpected syntax error ver what Çünkü continuously loading bot ha doğru hop click bergenimizde click ne mi click function benim de doğru bo'ldi hop Şunun için loading gidem uzak ketti mana refresh avtomatik loading bo'ldi qachonki adda bosganimizda de mana bizga first name last name to'ldirishi beryapti mana mana bu bizning header birinchi sectionimiz mana bu ikkinchi sectionimiz body imiz va mana bu footerimiz title bor bitta mana va x bor x bo'lsa-chi ketdi va xuddi shunaqa class bo'lsa-chi ketdi First name yazıyoruz, last name insert kısıyak ozu okşamaydı çünkü bize hala action'ı işlemedi yani insert'ı işlemedi submit klonumuza işlemedi kaçan ki insert'ı basıyorum bize object not found to restore error'ı beredi error to restore object not found hop enter Endi hop biz Ajax function name o'zimiz bo'lmasam nima deymiz bunga insert function Ajax function deymiz yo'q function biz o'zimiz API API root form Qachon ki şu narsa on submit Qachon ki submit bo'lsa bizga mana şu yerde function gelsinse bitti hozir nima qilamiz if deymiz kichkina validation qo'yamiz de endi tekshiradi if ular first name to'g'ri bo'lsa else if deymiz de bunda last name to'g'ri bo'lsa deymiz agar noto'g'ri bo'lsa pustoy bo'lsa mana buni last name noto'g'ri bo'lsa pustoy bo'lsa buni else else bo'lsa bizga bitta Ajax Ajax shu yerda yozamiz hop bo'lmasam boshladik first name either first name nuqta value pustoy bo'ladigan bo'lsa alert enter şu narsani bunda ham o'ylaymiz. First name tekshiradi agar qachonki mana mana shu condition ya'ni shart bajarilsa, ya'ni bo'sh bo'lib qolsa bizga enter first name last name deb chiqaradi. Endi biz bitta o'zgartirishimiz kerak form data form datani o'qiramiz. Days the serialize. Serialize. Endi serialize qilib mana mana shu datani olamiz mana mana shu hammasini. Olamiz yuborilayotgan tabrik form bizga. Hop.
formda şunu alınca B eceksi yazışı başlamışsa ejeks hop birinci URL hop the model içinde action digen .php digen model yazıymızdık keyin bizde metodumuz var metodumuzdaki post yazımızı hop yeni nimani bize data yuborishimiz kerak datamizda form datani yuboramiz chunki success bizda keladigan bo'lsa function bizda data qilib qabul qilamiz va bu yerda display data ya'ni birinchi bo'lib qachonki bu hammasi yuborilganda va bizga muvaffaqiyatli insert bo'ldi degan narsa kelsa, ya'ni data kelsa, datada avtomatik displayga chaqiramiz va bu display function hamma mana display dataga yuboradi datani va hammasini yangidan oladi, ma'lumotlarni va bizga display qilib ko'rsatib beradi. Xo'p. Endi biz nima qilishimiz kerak? API prod form to'g'rimi? Bizda shuni 0 op node qilamiz edi. Nuqta reset beramiz funksionni. Xo'p, bu nima kerak? Xo'p, biz qachonki buni serialize qilayotganimizda bize array qilib turib array yozamiz to'g'rimi 0 1 2 3 deb. Xo'p, endi qachonki agar biz buni reset qilib turib, ya'ni 0 ga tushirib qo'ymasak, keyin safar yana sizga submit qiladigan bo'lsa, formma bizga 4 yozib ketadi, 5 6 mana shunaqa, ya'ni eskilarini yana bir martadan qo'shib ketadi. Bu narsa bizga kerak. Shuning uchun reset qilib 0 ga tushirib olamiz. Xo'p, endi API bizda root modelimiz bor, shuni faqat bizda hide qilib qo'ysak bo'ldi, chunki form submit bo'lgandan keyin avtomatik yopilishi kerak. Hop, hozir buni ishlamaydi baribir, chunki biz hali PHP funksionlarini yozmadik. Xo'p, keyingi darsda davom ettiramiz PHP funksionlarini yozishni. Agar savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, C++ guruhimizga yozib qoldiringlar. Va men video urokka programmers kanaliga upload qilib qo'yaman.